Assalamu alaykum. Bugungi o'tadigan mavzumiz Newton interpolatsiyalash formulasi. Bizga ma'lumki, interpolatsiyalash masalalarini yechishning yana bir usullaridan biri bu Newton interpolatsiyalash formulasidir. Faraz qilaylik, bizga y teng f(x) funksiya uchun y teng f(xi) qiymatlar berilgan hamda interpolatsiya tugunlari teng uzoqlikda joylashgan bo'lsin. Ya'ni xi teng x0 plus ih. H bu yerda o'sha xi lar orasidagi masofa hisoblanadi. Xo'p, bunda h interpolatsiyalash qadami va x0 xn kesmaga tegishli x chiziqchada y chiziqchaning qiymatini topish masalasi qo'yilgan. Bo'lsin deylik. Interpolatsiyalash masalasini yechishning Newton interpolatsiyalash formulasini ko'rishdan avval biz chekli ayirma tushunchasini ko'rib o'tishimiz kerak. Chunki Newton interpolatsiyalash formulasida chekli ayirma tushunchalari berilib o'tiladi. Demak, birinchi tartibli chekli ayirma deb, masalan, delta yi teng yi plus 1 minus yi ga teng. İkinci tartıplı çekli ayırmanı topişte delta kvadrat yi teng bitta delta'nı kaosdan taşqariga çıxarsak ve kaos içindeki delta yi'nin örneğe bir formulanı koysak quyidagi yi plus 2 minus 2 yi plus 1 plus yi tenglikka erişamiz. Va hakazo n-chi tartibli chekli ayirma ham xuddi shu tariqa topiladi. Ya'ni n-chi tartibli chekli ayirma teng bo'lyapti. Bitta chekli ayirmani qavsdan tashqariga chiqaramiz va bu yerda ko'ryapmizki, masalan, n-chi tartibli chekli ayirma uchun albatta n-1-chi tartibli chekli ayirma kerak bo'lar ekan. N-chi tartibli chekli ayirma uchun umumiy formula qaralsin deylik. Ya'ni formulani keltirib chiqaraylik. Buning uchun formula 1'dan yi plus 1'ni topib olamiz va bu 1 plus delta qavs ichida ko'paytirilgan yi. Bundan masalan yi plus 2'ni topadigan bo'lsak 1 plus delta yi plus 1 bu yerda yi plus 1'ning o'zi 1 plus delta yi bo'lganligi uchun bunu bu ifodaga qo'ysak 1 plus delta kvadrat yi ga erishamiz. Va hakazo demak ki yi plus n teng bo'larkan 1 plus deltaning n-chi darajasi ko'paytirilgan yi. Oxirgi ifodani Newton binomi formulasidan foydalangan holda quyidagi tenglikka erishish mumkin. Ya'ni mana oxirgi ifodani ko'ryapmiz. Yi plus n teng yi plus sn 1 delta yi va hakazo plus delta n-chi tartibimiz yi ga. Bu yerda s-lar, ya'ni s, m, n-lar Newton binomi koeffitsiyentlari hisoblanadi. Bundan delta n yi ni topishimiz mumkin bo'lar ekan va buni qay tariqa topamiz? Avval delta n yi ni deltani o'zini 1 ga qo'shib ham ayirib yuboramiz. Natijada 1 plus delta minus 1 darajasi n yi ga keladi va buni Newton binomi formulasidan foydalangan holda yoyib yozamiz. Natijada quyidagi formulaga erishar ekamiz. Masalan, bu n-chi tartibli chekli ayirmaning formulasini ko'rib o'tdik. İkinci tartibli chekli ayirmani ham xuddi shu formuladan ko'radigan bo'lsak, demak ki yi plus 2 minus 2 yi plus 1 plus delta yi ga erishamiz. Uchinchi tartibli chekli ayirma ham xuddi shunday yuqoridagi formula yordamida topishimiz mumkin bo'lar ekan. Bu chekli ayirma tushunchasi edi. Endi mavzumuzning asosiy qismiga o'tamiz, ya'ni Newton interpolatsiyalash formulasi ni keltirib chiqarish uchun bizga albatta Newton interpolatsiyalash ko'pxadini tuzib olishimizga to'g'ri keladi va ikki formulani, ya'ni ikki Newton interpolatsiyalash ko'pxadini yozib olaylik. Formula 2ning ilarini berilgan miqdorlar orqali topsak, u holda o'sha masalaning yechimini nisbatan, ya'ni
topgan bo'lamiz. Albatta o'sha AI'lar topilgandan keyin ikki ko'p qatda AI'lar, ya'ni koeffitsentlar ma'lum, x'larni o'rniga o'sha yuqorida aytganimiz x chiziqchani qo'yadigan bo'lsak, payan x chiziqcha bu o'z navbatida y chiziqchaga teng bo'lib qolar ekan. Demak, bizim maqsadimiz AI'larni topish. Buning uchun formula 2 uchun interpolatsiyalash qoidasini qo'llaymiz. Interpolatsiyalash qoidasi bu yana bir kere eslab o'tadigan bo'lsak, x ga nuqtalarda, ya'ni berilgan nuqtalarda usma-ust tushuvchi f(x) funksiyani pnx funksiya bilan almashtirish bu interpolatsiyalash qoidasi hisoblanadi va mana shu qoida asosida, ya'ni k ning o'rniga 0 ni, 1 ni va hokazo n ni qo'yib, har biri uchun tengliklar hosil qilamiz va bu tengliklardan albatta o'sha noma'lum a koeffitsentlarini ketma-ket topamiz. Masalan, birinchi o'sha x ning o'rniga x 0 ni qo'ysak, ikki formulaga albatta pn x 0 teng y 0 ekanligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni pn x 0 ning o'zini topadigan bo'lsak, bu o'z navbatida a 0 ga tengligini ko'ramiz. Chap tomonlar, ya'ni yuqoridagi birinchi va ikkinchi tenglikning chap tomonlari o'zaro teng bo'lganligi uchun o'ng tomoni ham o'zaro teng bo'ladi, ya'ni a 0 y 0 ga teng bo'lar ekan. Endi pn x 1 ni topamiz, ya'ni x ning o'rniga x 1 ni qo'ysak, pn x 1 imiz bu y 1 ga teng bo'lar ekan. Bu albatta interpolatsiyalash qoidasi hisoblanadi. Mana bu ifodamiz. Endi buning chap tomoni pn x 1 ni hisoblab olamiz. Ya'ni pn x1 teng bo'lyapti a0 plus a1 x1 minus x0. Bu yerda x1 minus x0 imiz h bo'lganligi uchun, demak a0 plus a1 ko'paygan h ga teng bo'lar ekan. Endi bu ifodadan esa buning chap tomoni y1 ga teng bo'lganligi uchun, demak a1 ni topib olsak, a1 teng bo'lar ekan delta y0 taqsim h ga. Endi x2 ham topib olamiz, ya'ni x2 nuqtada o'sha pn x2 ning qiymatini topib olamiz va a2 ning qiymatiga erishamiz delta kvadrat y0 taqsim 2 faktorial ko'paygan h kvadrat va hokazo nch tartibli uchun yozadigan bo'lsak delta n y0 taqsim n faktorial ko'paygan h ning nchisi. Yuqorida biz a larni topib chiqdik va topilgan larni umumiy formulaga qo'yadigan bo'lsak, quyidagi ikki formulaga erishar ekamiz. Ya'ni pn x teng bo'lar ekan y0 plus y0 taqsim 1 faktorial ko'paygan h va hokazo quyidagi ifodaga teng bo'lyapti. Endi bu ifodada x minus x0 taqsim h ni q deb belgilash kiritib olamiz va o'sha q belgilash orqali x minus x1 taqsim h, x minus x2 taqsim h'larni topib chiqishimiz mumkin bo'lar ekan va quyidagi 4, ya'ni Newtonning birinchi interpolatsiyalash formulasiga erishar ekanmiz. Endi masala qo'yilgan bo'lsin deylik, ya'ni Newtonning birinchi interpolatsiyalash formulasi yordamida x teng 4.5 da f 4.5 ning qiymatini toping deb savol qo'yilibdi va x i'larda y i'larning qiymati berilgan ekan. Xo'p, nima qilamiz? Bu yerda h nechiga tengligini topamiz. H 1 ga tengligini ko'ryapmiz. N 4 ga teng bo'lyapti va p 4 x ni Newtonning birinchi interpolatsiyalash formulasi orqali yoyib yozadigan bo'lsak, quyidagi ifodaga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin. Va bu yerda q noma'lum bo'lganligi uchun quni alohida topamiz, ya'ni q teng x minus x0 taqsim h ga. Bu yerda x imiz 4.5 ga teng, x0 imiz 1 ga teng, h 1 ga teng bo'lganligi uchun, demak 4.5 minus 1 taqsim 1 bu 3.5 ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari delta y0, delta 2-chi tartibli y0, delta 3-chi tartibli y0 va delta 4-chi tartibli y0, ya'ni 4-chi tartibli cheklarmagacha bo'lgan chek ayirmalarini jadval ko'rinishida mana topib chiqganmiz va masalan delta y0 6 ga teng, delta 2-chi tartibli y0 imiz 4 ga teng, delta 3-chi tartibli va 4-chi tartibli esa 0 ga tengligini ko'rishimiz mumkin. Bu topilgan ifodalarni p4x ga qo'yadigan bo'lsak, demakki biz p4 4.5 ning qiymatini topgan bo'lamiz va masalaning yechimiga erishdik, ya'ni 41.5 ga erishdik.
Newton interpolasyonlaş formülası yordamida misollar iki xil tarzda savol qo'yiladi misollar uchun. Ya'ni masalan, Newton interpolasyonlaş kub hadini tuzing yoki o'sha x chiziqchada y chiziqchani qiymatini toping Newton interpolasyonlaş formülası yordamida deb savol qo'yiladi. Bu hozir ishlagan misolimiz o'sha aynan o'sha x chiziqchada y chiziqchaning qiymatini topish shartiga to'g'ri keladi. Agarda Newton interpolatsiyalash kub hadini tuzing deb savol qo'yilsa, mana shu yerda q'ni topish jarayonida x x ligicha qoladi. Ya'ni q x ga bog'liq bo'lgan ifoda bo'lib qoladi va bu ifodani p masalan pn x ga qo'yadigan bo'lsak, pn x imiz x ga bog'liq bo'lgan bir kub xat hosil bo'lib qolar ekan va o'sha masalaning natijasini topgan bo'lamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.